Davom etamiz. Donoxon, siz ilk bor maktabga borganingiz va sizni o'sha maktabga kim olib borgani yodingizdami? Albatta yodimda. Onam qo'limdan yetaklab olib borganlar va mana shu kun hech qachon esimdan chiqmaydi. Yaxshi. Menda ota-onalar uchun yaxshi yangilik bor, ya'ni farzandini ilk bor 1-sinfga olib boradigan ota-onalar uchun. Ya'ni endilikda ota-onalar maktabga qabul jarayoniga o'zlari baho berish imkoniga egalar. Qiziq, bu qanday amalga oshiriladi? Qabul jarayonini sifatli va shaffof tashkil etish maqsadida 3w.qabul.maktab.uz veb-sayti orqali maktab ma'muriyatining qabul sifatiga baho berish mumkin. Masalan, siz ko'p kutib qolgan bo'lsangiz, shu yoki boshqa masalalar bo'yicha o'z izohingizni yozib qoldirishingiz mumkin. Keling, yaxshisi batafsil ma'lumotni mutaxassisdan eshitamiz. Yaxshi bo'lardi, marhamat. Pandemiya sharoitida odamlar sarsongarchiligini kamaytirish, bir joyda to'planishini oldini olish maqsadida joriy yil Xalq ta'lim vazirligi tomonidan Toshkent shahrida tajriba sinov ko'rinishida 1-sinfga bolalarni qabul qilishni onlayn tarzda tashkil qilish amalga oshirilmoqda va hozirgi kunda onlayn qabulga yozilgan ota-onalar soni jami 18 ming kishini tashkil etadi va shulardan 8 mingtasi onlayn tizim orqali maktabga qabul qilindi va 10 mingta ota-ona va o'quvchilar tizim orqali onlayn navbatga yozilgan. Afsuski, oldingi yil ota-onalar o'z farzandlarini o'zi uyiga yaqin bo'lgan maktablarga bera olmagan vaziyatlar ham bo'ldi. Bu juda ko'p muammolar keltirib chiqardi. Shuning uchun joriy yildan boshlab 1-sinfga qabulni faqatgina mikrohududdan qabul qilish oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Bundan asosiy maqsad bir sinfda o'qiydigan o'quvchilar sonini oshib ketmasligini ta'minlashdir. Bu yildan qabul jarayonini sifatli va shaffof tashkil etish maqsadida jamoat nazoratini yo'lga qo'ydik. Endi har bir ota-ona maktab ma'muriyati tomonidan 1-sinfga qabulni tashkil etish bo'yicha baho berish imkoniyatiga ega bo'ladilar va bu maktab ma'muriyatining yanada mas'uliyatliroq bo'lishlari hamda e'tiborliroq bo'lishlarini talab etadi. Ota-onalar tomonidan berilgan har bir baho va izoh biz uchun juda muhim hisoblanadi va har bir berilgan baho alohida nazoratga olinadi va o'rganib chiqiladi.